Dada, çöçek anlayma. Mon çöçek etip. Boludu balam boludu. Ben sana hazırlam Dilalet çöçeklerini koyup bere ya. Assalamu alaykum do'stlar. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun men sizlarga Adil Abdurahmon tog'a fanniy hikoyalardan Pushtak degan hikoyani aytib beray. Hikoya Pushtak. Dunyo olimpik tanharakat musobaqasi o'tkazilayotgan kunlarning birida tantarbiya aslahalari o'zaro to'kib talishib, qasirishib qopdi. Har kim o'z to'kpisini ko'kka ko'tarib maqtanibdi. Axir bu haqdagi qizirishish jadalga aylanibdi-da, hech kimning so'ziga quloq solmabdi. Jadalning ulg'ayib ketishidan ansirab bir chetda un-tinsiz o'tirgan Pushtakning toqati toq bo'pti-da, o'rnidan sakrab turib, o'tirg'i chiqib, qattiq chelinibdi. Pushtak ovozini anglagan so'rin ahli shu an shuk bo'lishib, bir-biriga qarashibdi. Sizlarning adibinglarni-chu, Pushtak bermasa, dinglardan beklama eshib ketdinglar. Tantak futbol shundoq degunicha lekkida sakrab Pushtakning yeniga beribdi-da, Pushtakka qarab: "Do'stim, tarixdagi karomatingni yana bir qitim namoyon qildingchi-mu?" debdi. "Nima deyapsan, tantak bo'msak?" debdi cho'yintib ig'ir tinib. "Bu shumtakning chekatkidek chirildashdan boshqa yana nima roli bor deysan? Abdiga qarab boqqina, tog'a ishkisining o'shiqchilikli bir nima. Texi tarixdan gap ejib uni maqtab ketding-a? Cho'yintib tog'a, sen tarixda Londonda yuz bergan yiliqi voqeani anglabdi ekansan-da?" Futbol bir yumilabla cho'yintibning qishig'i berib so'rabdi. "Nima voqa u?" Cho'yintib hech nimani anqarolmay atrofdagilarga qarabdi. "Chopsonni aytib bergin-a, futbol aka, chopsan bo'la", debdi to'plarning kanchisi deb atalgan tik-tak to'p futbolning oldiga taqildab kelib. "Londonda nima ish bo'pti-kan? Tezroq esangchi azmangni azmay. Tilingni chaynaydigan bo'lsang, hali bekor qoningni yerib atmay", debdi sabra mijoz o'qya ko'zining paxtasini chiqarib. "O'ldirmasangchi o'qyajon", debdi futbol o'zini darhol deskining kayniga yo'shirib. "Pushtak yiliroqda jidilimizni bosqanga o'xshash, tarixda shundoq bir jon jidalning oldini ilib, biz tantarbiya aslahalarining qatoridan o'rin olgan. Shundoq-ku deyman Pushtakjon." Pushtak futbolning so'zini tasdiqlab, chir-chir qilib sayrab qo'yibdi. "Zodi qandoq voqa ufqam. Maydonga tushib olsang, hech kimga tutuq bermaysan. Amda tilingni chaynag'ili turding-ku." Bayatından beri açıqını aram besib o'ldirgan boks bali birdila hurpiyib, o'rnidan turib ketibdi. "Amsa, gapni boshladim-a, birodarlar?" Futbol lekkada sakrab basketbol aqs bilan voleybol aytisining o'tirsiga kelib qistirilib o'ltirg'ach so'zini boshlabdi. 1875-yili Angliya poytaxti London shahrida o'tkazilgan bir maydon futbol musobaqasida ikki tarafning tanharakatchilari bir to'pning vortog'i kirgan-kirmaganligi ustida bahs-munozara qilishib, oxir cho'ng jadal chiqibdi. Orqadan ikki tarafning tomoshabinlarimi bu jadalga o'rlashibdi. Shu qitimqi musobaqaning reperligini ustiga olgan soqchi har qancha vaqirabmi, qo'l isharasi qilibmi bu jadalni bosolmabdi. Noiloj qolgan soqchi yonchiqidagi Pushtakni chiqarib, qattiq chelibdi. Natijada jidal qilayotgan to'p mas'ullari qonunga xiloflik qilgan o'xshaymiz deb o'ylab, o'z o'rinlariga kelib o'ltirishibdi. Shuning bilan jidal tinchibdi. Shuningdan tortib, Pushtak futbol reperligidagi vaqirash va qo'l isharasining o'rnini oldi. Aslida mundoq ishganda, sen shumtakni ko'z gilmay yursak, tarixda to'kpi yaratgan nemikansan-ku, debdi bayatindan beri futbolning so'zga butun zehni bilan quloq selib o'ltirgan ishtanka eg'ir tenini sal oldiga surib, eg'ir tingan holda. "Birodarlar, mundoq bo'lsin-a, buningdan keyin bir-birimiz bilan yuqori tuvanlik tolishib, qizdirishib yurmayli. Amaliyotda hammamizning dunyo olimpik tanharakat musobaqasi qo'shgan to'kbimiz bor. Buningdan keyin ejil inoq bo'lib, qo'lni qo'lga tutishib, zish hamkorlashib, insonlarning sog'lomligi, olimpik tanharakat harakatining taraqqiyoti uchun o'zimizning tegishli to'kbisini qo'shayli." Ishtanka so'zlab mush yerga kelganda sal to'xtab elib Pushtakka qarabdi-da:
Ay pushtak, agar buningdan keyin birodarlar yana bugungidek jidal majra qilsa, darhol ogohlantirish berib tartibni saqlachimi? Qarasam, o'zing kichik bo'lganing bilan tarixda beshingdan chiqish o'tgan qahvash nima ekansan-a? Debdi. Ishtankaning so'z bilan so'rinikilar paraqqada kulishibdi. Umaqlarim, ishtanka nihoyatda to'g'ri gap qildi. Amaliyotda bu tantarbiya aslahalarining hammasining intayin muhim to'kpisi bor. Biz bu hikoyada Pushtakning 1875-yili Angliya poytaxti London shahrida o'tkazilgan bir maydon futbol musobaqasida tarixiy to'kpi yaratganligini bilib oldik. Bu hikoyani yoqtirgan bo'lsanglar, do'stlaringizga aytib berishni unutmanglar, jumi. Kech bo'lib ketibdi. Bugun paltar uxlanglar. Atumush vaqtda Dilola Undidor salonida ko'rishaylik. Tatliq tushlar sizlarga hamroh bo'lsin. Zaman şundaq tariken elley balam